O'zbekiston qadam-qadamdan ulug' allomalar, vali insonlarni tarbiyalab voyaga yetkazgan yurt. Bu tabarruk zaminda islomiy ilmlarning barcha turi rivojlanib, dunyoga mashhur nazariy tadqiqotlar yaratilgan. O'ziga xos mavqega ega bo'lgan ilmiy maktablar shakllangan. 2 milliondan ortiq aholi istiqomat qiladigan Surxon vohasi azaldan ulamolar, sayyidlar, buyuk mutafakkirlar makoni bo'lgan. Viloyatni sharqning dinlar beshigi deya ta'riflanishi ham bejiz emas. Bu maskan Al-Hakim at-Termiziy, Iso Termiziy, Vahroq Termiziy, Abu Mansur Daqiqiy, Munjiq Termiziy va yana ko'plab Termiziylarni yetishtirgan. Surxon vohasida ming yillardan so'zlaguvchi Sulton Saodat, Hoji Aloviddin Attor, Hazrat Sultoni Sanjar Vali, Hoji Muhammad Mavlonay Zohid, Oq Ostona bobo, Takiya ota kabi o'nlab ziyoratgohlar mavjudki, bugunda bebaho va noyob asori atiqalar jahon ahlini ham lol qoldirayotir. Ana shunday tabarruk makonlardan biri Oltinsoy tumani Katta Vaxshivor qishlog'ida joylashgan Sufi Ollayor ziyoratgohidir. Sufi Ollayor Markaziy Osiyo Naqshbandiya tariqatining yirik namoyondalaridan biridir. Mutasavvif, shoir, adib, faqih Turkiston xalqlari o'rtasida yuksak hurmat e'tibor qozongan. U taxminan 1634-yilda Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on mavzesida solih, taqvodor Allohqulu xonadonida dunyoga keladi. Shayxlar qishlog'ida bilim olgan Ollayor 12 yoshda Buxorodagi madrasada ta'limni davom ettirgan. 25 yoshga to'lganda xonlikning boshqona solih to'raligi lavozimida tayinlanadi. Ba'zi nohaqliklardan keyin esa bu mansabdan voz kechgan. Tasavvuf yo'lini tanlagan Sufi Ollayor o'z davrining ulug' olimi Shayx Habibulloh qo'lida 12 yil tahsil oladi. Shayxlik darajasiga ko'tarilgan alloma Tojikiston va O'zbekistonning o'nlab shaharu qishloqlariga safar qilib, talabi ilmlarga shariat hamda tariqat ahkomlaridan saboq bergan. Uning arab tilidagi Mahsanul Mutiyin, fors tilida yozilgan Maslakil Muttaqin, Murodul Orifin hamda o'zbek tilidagi Sabotul Ojizin asarlari islom olamida ulug' meros sanaladi. Sufi Ollayorda asli o'sha fitratida xamir turishida bir ezgulik, bir yaxshilik, bir muhabbat bo'lgan. Zuvalasida shunaqa zuvalasini o'zini bir pishiq bo'lgan. Chunki Maslakil Muttaqinda dardili har ki dardu g'ammis, haru g'ovas hukmi odam deydilar. Kimni qalbida dard bo'lmasa, g'am bo'lmasa, ishq muhabbat bo'lmasa, u xuddi mol kabi bir inson bo'ladi deb aytadilar. Mana shu muhabbat, bu dard Sufi Ollayorda azalda bo'lgan. Endi demoqchimanki, bu haligi Sufi Ollayor xuddi haligi yog'i piltasi bor bir chiroqqa o'xshasa, Shayx Habibulloh mana shu piltani chaqmoq bo'lib shuni yoqib yorganlar. Agar Hoji Ahrori Vali Mahmud Azam kabi bobo kolonlarimiz Naqshbandiya ta'limotini ijtimoiy hayotga tatbiq etishga namuna ko'rsatgan bo'lsalar, Sufi Ollayor bu tariqatni yanada rivojlantirib, ta'lim tizimiga kiritgan. Ulug' olimning Maslakul Muttaqin asari Afg'oniston, Pokiston, Hindiston, Tatariston va boshqa o'lkalarda bir necha bor chop etilgan. Mutafakkir Markaziy Osiyo mintaqalarida yashovchi turkiy va forsiy zabon xalqlarini o'z asarlari bilan bahramand etgan. Ularni islomiy, axloqiy hamda falsafiy estetik mafkura bilan birlashtirdi. Buyuk xizmatlari natijasida esa millionlab insonlarning muallimi va murabbiysiga aylangan. Sufi Ollayor o'zidan juda yirik 4 asar qoldirgan. Bu asarlarning bittasi Maslakul Muttaqin, taqvodorlar maslagi deyiladi. Ikkinchisi Sabotul Ojizin, ojizlar irodasi. Uchinchisi Mahzalul Mutiyin, to'rtinchisi Murodul Orifin. Bu asarlar forsiy, turkiy va arabiy tilda yozilgan. Sufi Ollayorning katta xizmati shariat qonunlarini, ya'ni Maslakul Muttaqinda qo'l yozmasi 850 bet, bosmasi 526 bet kitobidir. Sufi Ollayor aytadiki, shariat qonunlari arab tilida yozgan Imom Azam, undan keyin Burxoniddin Marg'iloniylar 8 tom yozgan, keyin 4 tom qilgan uni. Endi forsiy zabon, turkiy zabonlar shariat qonunlarini arab tilini bilmaganlarga qiyin bo'layapti. Mening vazifam shu forsiy zabon, turkiy zabonlarga shuni yozib qoldirish deydi. Va 40 ta kitobdagi masalani deydi, bitta kitobga jamladim deydi.
Bugün endi mana şu kitap hazırki yazımızda nashr etildi. Maslakul Muttaqin. Bu yerde hakikaten oşa faktlar, oşa nimalar aniq ko'rsatilgan. Kimlerin asarlaridagi g'oyani, kimlerin asarlaridagi manbani keltirganligi. İkinci asarı Sabatul Aziz'in, bu Özbek tilida yozilgan. Üçüncü asarı Mahzalul Mutiyin, bu Arap tilida yozgan. 500 betten ziyodroq. Sufolyor 1710-1721 yillarda Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanining Katta Vaxshivor qishlog'ida umrguzaronlik qilgan. 90 yoshlarda esa shu yurtda vafot etadi. Mazkur qishloqda 19 asrda tasavvuf ilmining bilimdoni va shoir nomi bilan bog'liq masjid bunyod etilgan. Aytishlarcha bu masjidni Sufolyor hazratlari o'z qo'llari bilan qurgan ekan. Uning umumiy hajmi 14-16 metrdir. Xonaqoq ikki tomoni ayvon va qo'shimcha xonalardan tashkil topgan. Masjid hovlisida Sufi Olloyor davrida ekilgan tut ko'karib turibdi. Mana shu masjidimiz safoylar bobomiz mana shu 1700-yillar atrofida kelib mana shu yerda istiqomat qilganlaridan keyin qishloqning yuqori qismidan hassalari bilan bir suv chiqarib kelib mana shu suvni chizib kelib mana shu yerda suvni olib kelib keyin mana shu masjidni qurganlar. Mana shu masjidni qurganlaridan keyin 1713-yilda mana shu masjidni qurib ishga tushirganlar. Mana shu masjidni ishga tushirganlaridan keyin bir necha yillar davomida, bir necha vaqtlar davomida faoliyat ko'rsatib kelgan masjid 1924-yilida Eshonxo'ja Eshon tomonidan, yana Qo'qon Eshon deyilgan taxallusi, mana shu kishi tomonidan ta'mirlangan. Atroflari chirigan yog'ochlarni olib tashlangan. Hamda 1971-yilida esa usti shifer qilingan. Mana shu davrdan mana shu 1713-yildan beri Hazrat Sufolyor Eshonimizning o'zlari qo'llari bilan qurgan masjid hozirga qadar faoliyat ko'rsatib kelyapti elimiz uchun, yurtimiz uchun va xalqimiz uchun. Rivoyatlarda aytilishicha taxminan 1710-yil Sufi Olloyor Vaxshivorga kelib, Katta Vaxshivor qishlog'ini tashkil etish uchun joy tanlaydi. Shundan so'ng xalifalardan biriga xassasini berib, Vaxshivor soyining o'ng qirg'og'idan nam joyga suqib, orqasiga qaramay qishloqqa tortib kelishini tayinlaydi. Xalifasi ustozi aytganday xassani suqib kela boshlaydi. Qishloqqa kelishga biroz joy qolganda xalifa ishonib-ishonmay ortiga o'giriladi. Ne ko'z bilan ko'rsinki, xassa izdan bir tegirmon ariq suvi oqib kelayotgan ekan. İnsan bilmagan narsasiga qiziqish bo'ladi da, qiziqib orqaga qaraydi-da. Qarasa, suv orqasidan bir ariq suv kelayotgan ekan. Shu qaragandan suv pastga tashlab ketadi. Keyin al xalifalar juda biz ustozimizning gapini bajarmadik, orqaga qaradik deb xafa bo'ladi. Keyin borib ustozlariga, Sufi Olloyorga shunday ish bo'ldi, biz orqaga qarasak suv pastga tashlab ketdi desa, "Ha, men biluvdim shu qaraganlaringni. Endi xalq birgalikda hammamiz yerda qozib suvni qishloqqa olib kelamiz" deb aytadi. Shundan keyin xalq hammasi birgalikda birlashib shu ariqni qozib shu qishloqqa olib boradi. Shundan buyog'ida shu xalifalar orqaga qaraganligi uchun shu buloqni Qorabuloq, Qorabuloq suvi deb shu ariqni hozirga qadar ham nomi saqlanib kelgan. Prezidentimizning tashabbusi va bevosita rahbarligida muqaddas tuprog'imizda tug'ilib voyaga yetgan ulug' siymolar Bahodir Naqshband, Imom Ismoil Buxoriy, Abduxoliq G'ijduvoniy maqbaralari va boshqa o'nlab tarixiy yodgorliklar, muqaddas qadamjolarni obod etishdik, qutlug' ishlar amalga oshirildi. 2005-yilda Sufi Olloyor hazratlari mangu qo'nim topgan maskanni obod etish maqsadida Sufi Olloyor jamg'armasi tashkil etilgandi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad jahonga mashhur allomaning ziyoratgohi o'rnida ko'rkam majmua, maqbara, namozxona, muzey, mehmonxona, oshxona va boshqa zaruriy binolarni barpo etishdan iborat edi. Sufolyor jamg'armasini tashkil qilganimizdan keyin men bir narsani guvohi bo'ldimki, bizni Surxon vohamizning xalqi bir ajoyib oliy janob, saxovatpesha, himmatli ajoyib xalqimiz bor. Mana shu tufayli
biz halka müracaat kılganımızda sufalar cemgarmasıga her kaysı özünü ihsanını, hadiyasını birişip köp iş kılışke imkan yaratıp birişti. Mana şu cümlede mana şu sufalar ziyaratgahı atraftaki ahali üçün yangi transformator o'rnatdik. Hozir shirdagi aholi elektr energiyasini ta'minlash masalasini to'liq hal qilgan desak bo'ladi. Keyin men shu yerga kelib yana bilganim shu bo'ldiki, shu yerdagi ziyoratgohdagi havuz suvi oyida 1-2 marta to'lg'azilib, aholi ham, kelgan ziyoratchi ham, hattoki mol holini ham shu yerdan satil bilan chiqarib sug'orishar ekan. Shundan keyin xalq bilan maslahatlashib, homiylar topib, biz 5 kilometr uzoqlikdan tog' yon bag'ridan chiqadigan buloqni quvur orqali olib kelib, hovuzga quydik. Mana hozirgi kecha kunduzda mana 2 yil bo'layapti. Shu yerdagi aholi ham, kelgan ziyoratchilar ham hammasi shu toza buloq suvidan suv ichib rohatlanib yashashayapti. Surxondaryo viloyatiga buyuk o'tgan bobokalonlarimizni ziyorat qilish uchun ustan bugun shu joyda Sopollar bobomizni qabrlarini ziyorat qilib, 2 yil oldin 2 yil ichida juda katta bo'lgan o'zgarishlarni ko'rib juda xursand bo'ldik. Viloyat hokimligi bu yerda Sopollar boboni tomonidan jamg'armasi tomonidan qilingan ishlarni ko'rib juda xursand bo'ldik. Ularga o'zimizni butun Andijon viloyati halkın namında bularga çok minnettarçılığınızı çıkar kılamaz. Savob izlasang ostonangni obod qilish yoridagi yumushlar bugunda ham izchillik bilan amalga oshirilayotir. Yaqinda Surxondaryo viloyat hokimligi tashabbusi bilan avlodlarimiz uzoq kutgan suv fuollayor majmuasining maqbarasi qurilishi boshlangandi. Xorazmlik Qo'ligul usta va ustozodalar Katta Vaxshvorda ulkan maqbara barpo etishdi. Bunga Katta Vaxshvor qishlog'i ahli ham qarab turishmadi. Sufolyor jamg'armasi mutasaddilarining so'zlariga ko'ra, yaqin kunlarda Sufolyor izidan ilmiy ekspeditsiyasi tashkil etilib, Kattaqo'rg'on, Urgut, Nurobod, Shahrisabz, G'uzor, Dehqonobod va Buxoroga safar uyushtirilar ekan. Ahamiyatga molik asosiy yumush esa Sufolyor hazratlari Manguga makon topgan mana shu Katta Vaxshvor qishlog'ini mamlakatimizning go'zal va betakror go'shalaridan biriga aylantirishdir. Bugunga kelib tarix qatlarida qolib ketgan yana bir buyuk o'tmishdoshimizning nomi Manguga abadiylashtirildi. Bu esa mamlakatimizda davom etayotgan ulkan bunyodkorliklarning yana bir ko'rinishidir.